ko'rsatayotgan natijasi jahondagi bolalardan ko'ra ancha kuchli edi-da. Avia chiptalar berdilarga bizlar juda ham qiynala boshladik. Bir haftalik nimaga 4000 dollarmi shunaqa pul sarflanmadi. Qandaydir omadsizlik paytlari ham bo'lib qoladi-da endi sportchida har doim yetolmaydi-ku. Shunaqa payt tashlagisi ham kelib ketadi. To'sqinlik qilganlar ham bo'lgan, shaxmat tashla degan qarorga kelgan paytlarimiz ham bo'lgan. Murabbiylari ham bir ko'rib o'sha sezganda bundan chiqadi jahon chempioni. Boshqa davlatda yashasam ham, lekin O'zbekistonga o'ynayman deganda. Shu rad javobini beramiz shunaqa paytlari. Ba'zilar xafa bo'lishadi. Bayram to'y dedim. O'shalardan kechamiz. Shaxmat faqat g'olib bo'lish uchun shug'ullantirish kerak emas. O'zimiz ham anaqa dabdaba bilan kuta olishini menchoq xohlamagandim. Assalomu alaykum. Muvaffaqiyatga erishgan har qanday insonning yuksak darajaga ko'tarishida undagi iste'dod, tirishqoqlik va albatta mehnat muhim ahamiyat kasb etadi. Bu omillar qatoriga ota-onaning qo'llab-quvvatlashini ham alohida qayd etish mumkin. Ayniqsa onalar farzandiga ko'proq jon kuydiradi, uning yuksak darajalarga ko'tarishiga harakat qiladi va uning doimo yonida bo'ladi. Biz ana shu maqsadda yangi mashhurlarning onasi loyihasini boshlashga qaror qildik. Loyihamizning ilk sonida shaxmatning rapid yo'nalishi bo'yicha jahon chempioni Nodirbek Abdusattorovning onasi bilan suhbatlash maqsadida ularning xonadoniga tashrif buyurdik. Nodirbek Abdusattorov 2004-yilning 18-sentyabrida Toshkent shahrida tug'ilgan. U ilk oltin medalini 5 yoshida, 8 yoshgacha bolalar o'rtasida o'tkazilgan Toshkent shahar chempionatida qo'lga kiritgan. Nodirbek 8 yoshda Sloveniyada bo'lib o'tgan musobaqada jahon chempioniga aylangan. 8 yoshda FIDE ustasi, 12 yoshda xalqaro sport ustasi unvonlariga erishgan. Nodirbek 2017-yili 13 yoshida Sankt-Peterburgda bo'lib o'tgan xalqaro shaxmat turnirida 3-chi bor grossmeister talabini bajargan. U jahondagi eng yosh grossmeisterlar ro'yxatidan o'rin olgan birinchi o'zbekistonlik hisoblanadi. 2021-yil yanvar holatiga ko'ra, Abdusattorov shaxmat tarixidagi eng yosh 5-chi grossmeister bo'lib turibdi. U 2018-yilda O'zbekiston terma jamoasi safida o'smirlar o'rtasida jahon shaxmat olimpiadasida birinchi o'rinni qo'lga kiritgan va prezident sovg'asi Spark avtomobilini qabul qilib olgan. Nodirbek Abdusattorov 2021-yilning 28-dekabr kuni Polshaning Varshava shahrida bo'lib o'tgan shaxmat bo'yicha jahon chempionatining rapid yo'nalishida g'oliblikka erishdi va mazkur sport turining rapid yo'nalishida jahonning eng yosh chempioniga aylandi. U prezident Shavkat Mirziyoyev farmoniga ko'ra Mart o'g'lon davlat mukofoti bilan taqdirlandi hamda unga Toshkent shahridan 2 xonali xonadon sovg'a qilindi. 17 yoshli shaxmatchining bunday katta yutuqlarga erishishida volidasining ham o'rni beqiyos. Biz Nodirbekning xonadoniga tashrif buyurib, onasi Marziya Ochilova bilan suhbatlashdik. Marziya opa, avvalo o'g'lingizni yaqinda Polshada bo'lib o'tgan jahon chempionatida qo'lga kiritgan yutug'i bilan tabriklaymiz. Rahmat, xush kelibsizlar. Rahmat. O'sha paytdagi his-hayajonlar, sizning ko'nglingizdan nimalar ketgani haqida so'zlab bersangiz. His-hayajon albatta bo'ldi, chunki bu jahon chempionati arqasida dunyoning eng kuchli shaxmatchilari ishtirok etdi. Nodirbek rapid yo'nalish bo'yicha 59-chi start olgan bo'lsa, bles yo'nalish bo'yicha 25-26-chi start oldi. Lekin oxirgi natijalariga ko'ra yaxshi o'ynadi. Varshavadan oldin Ispaniyada ikkita xalqaro musobaqada o'ynandi Nodirbek. Yo'da juda ham yaxshi ishtirok etdi. Ikkita turnirda ham birinchi o'rinda oldi. Bles yo'nalishi bo'yicha Nodirbek o'yinlari kuchli. O'shanda hech bo'lmaganda 3-talik o'ringa kirishni maqsad qilib qo'ygandik bles yo'nalishi bo'yicha. Lekin Nodirbek rapid yo'nalishi bo'yicha yaxshi o'ynadi. Nodirbekda yaxshi o'ynashi undan oldingi ikkita musobaqada yaxshi o'ynashi sabab bo'ldi-da. Chunki yo'da ancha malaka oshirib, keyin 2-3 kundan keyin bu yoqda jahon chempionati boshlandi. O'sha ham katta yordam bo'ldi. Varshavadan keyin ham bitta Italiyada musobaqamiz bor edi. Nodirbekni ochiq turnirga taklif qilgandi. Keyin Nodirbek rapid bo'lsa o'sha jahon chempioni bo'lgandan keyin u turnirda nima qildik? Bekor qilib uyga qaytishga qaror qildik, chunki juda ham yurtimizni sog'indik. O'sha nima deydi, tabriklar,
juda ham ko'p edi. Hammasi qachon kelasizlar, qachon kelasizlar deb hamma yozib urganga, yo uyga qaytmasak bo'lmaydi deb uyga qaytishga qaror qildik. O'g'lingizni shaxmatga qiziqishiga nima sabab bo'lgan? Uning tanlovi sizlarni ikkilantirganmi boshida? Oilaviy muhit. Shaxmat dadasi shaxmatda yaxshi o'ynaydi. O'sha yoshligidan maktablarda ham shaxmat o'ynab nima qilgan, musobaqalarda yurgan. Keyin o'sha bolalarimga o'rgatgan. Katta o'g'lim Oxunjon shaxmatni boshlagan, keyin singlisi, qizim, ikkinchi farzandim. Bular ikkalasi o'ynab shu 3-chi, 4-chi sinflarda paytlari bolalarimni o'ynab yurganda Nodirbek hali kichkina edi, shu 2-3 yoshlar edi. Uyda o'zaro o'ynab yurganda u yemaklab kelib o'sha nima shaxmat doskalariga qarab tikilib o'tirardi. Shu muhitdan Nodirbekka ko'p nima bo'lgan, sabab bo'lgan shaxmat tanlashiga. Shaxmat to'garagiga berganmiz, o katta o'g'lim bilan qizimni Nodirbekni bog'chaga berardik. Keyin bizlar to'garakdan qaytib kelganimiz uchun bog'chada olish kechga qolib ketardik-da Nodirbekni. Keyin keyingi safarlarga birdan ola ketadigan bo'ldik. Uni ham olib borib, o'sha bolalarning ichida shaxmat o'ynab, o'sha ko'rib urganganda Nodirbekka o'tirib shu bitta har bitta donani bunaqa yuradi, bunaqa yuradi deb hech kim o'rgatmagan unga. Shu bolalarning yurishini ko'rib, o'ynashini ko'rib o'z urgangan. Murabbiysi Nodirbekka juda ham qiziqib nima qilib qolganda, bunaqa bola o'zi o'ynayapti. Nodirbekni ham o'sha tayyorlaymiz shaxmat nimasini deb. Keyin dars boshlaganmiz. Mana birinchi treneri Roshan Shukurov juda ham qiziqib Nodirbekka jon dilidan dars bera boshladi-da. Shu haftada 3 marta bo'lsa, keyin har kunga qo'yib berdi darsda. Yana 2 marta. Masalan, ertalab darsga borardik, keyin abedda kelib birpas damini olib, uyga ovqatlarini yeb, keyin abeddan keyin yana borardik. Keyin 2 marta o'sha kuchli shug'ullandi, o'zi ishladi, keyin musobaqalar, o'zini yoshdagi O'zbekiston chempionatida ishtirok etdi. O'shanda 5 yoshmidi, 7 yoshlar ichida birinchi o'rinda olgan. Chempion bo'lgandan keyin jahon chempionati, Osiyo chempionatiga chiqish kerak. O'shanga chiqqan birinchi marta o'sha Roshan akasini o'zi olib borgan. Shu tariqa shu boshlanib ketdi-da shaxmatga juda ham o'zimiz ham kirishib ketdik. Bolalar natijasini ko'rib, bolalar natija bergan sayin ota-ona bundan ham ko'p harakat qilib, biz harakat qilib o'sha nima ustozi bilan birga ishlab, nimalar mashg'ulotlarini umuman qoldirmasdan darsda davom ettirib, shu jahon chempionatlariga chiqdi, Osiyo chempionatlariga chiqdi ko'pdan-ko'p. Keyin shu har chiqqanda shu kamida 3-talikka kirib kelardi Nodirbek. Keyin yoqa borgandan keyin bolalar o'z vaqtida uxlash kerak, o'z vaqtida ovqatini yeyish kerak. Keyin o'zim ham qo'shilib boradigan bo'ldim-da shu sabab. Chunki bolaga agar o'zini vaqtida uxlamasa, o'z vaqtida ovqat yemasa, yo'qda natija yaxshi bo'lmaydi. Shunga o'zim ham qo'shilib borib, ovqatlarini, uyqu nimalarini hammasini ta'minlab berdim. Ta'minlab berardim. Treneri tayyorlardi, bu o'ynardi. Keyin yaxshi o'sha natijalar ko'rsatib, jahon chempioni bo'ldi. Demak, Nodirbekning chet el davlatlarida ko'proq hamrohi siz bo'lasiz, shundaymi? Ha, shunaqa. Chunki, masalan, o'zini yuborsangiz, bular bolaga baribir chalg'iydi. Hozir nima ko'p, internetda o'yinlar ko'p. Biz bilmaymiz-ku bu yoqda u nima qilayotganini. O'shanga qo'shilib borib, uni vaqtida o'sha hamma kak uy sharoitida nima qilib berishdi. Biz borganimizda ham ko'pincha o'sha apartamentxona, oshxonali, gostinisadan oshxonali nima nomer olib, o'sha ovqat qilib o'zimizni nima milliy o'zimiz taomlarimizdan qilib berib, bolaga nimadir ta'sir qilishi mumkin-da, yomon o'ynashiga, ruhan ta'sir qilishi mumkin. O'sha ovqatlari nima deydi, vitaminga boy ovqatlar yeyish kerak o'sha paytda. Katta farzandlaringiz taqdiri qanday kechdi? Ya'ni ular shaxmatda davom ettiryaptimi? Katta o'g'lim yaxshi o'ynardi, lekin u keyinchalik harbiylik sohasiga qiziqib, shu harbiy sohadan ketdi. Abahora qizim shug'ullanib, u ham shu birga olib chiqardi musobaqaga Bahora, Nodirbek kelasini. Bahora ham jahon chempionatida
kumush medal sohibasi 2013-yil 14 yoshgacha bo'lgan qizlarni ichida. Borgan sayin bu nimaga juda ham ko'p mablag', juda ham ko'p nima deydi, trenerlarga ketadigan mablag'lar ham xarajatlar. Xarajatlar ham bizlar qiynalib qolayotgandikda. Borgan sayin Nodirbekka ko'proq nimani e'tiborni qaratganmizda. Chunki ko'rsatayotgan natijasi jahondagi bolalardan ko'ra ancha kuchli edi-da. Boshqa bolalarga taqqoslaganda. Chunki mana Rossiyada o'zi tengilar bor, Hindistonda o'zi tengilar bor, Amerikada o'zi tengilar bor. O'shalardan ko'ra Nodirbek ancha kuchli natija ko'rsatayotgandi. O'sha o'z o'rnini ushlab turish edi. Reyting bo'yicha ham birinchi o'rin edi o'sha paytlari. Bitta oiladim, bilasizmi, 3 kishi chet elga chiqib, ham mehmonxona, ham nima xizmatlari, yeb ichish, ham avia chiptalar berdilarga bizlar juda ham qiynala boshladik. O'shanda keyin Bahoraga tushuntirdik. Nima deydi, o'sha Nodirbekni natijalari juda ham yaxshi bo'lgani uchun bor e'tiborni Nodirbekka qaratganmiz. Keyin Bahora ham tushungan. Mayli, agar Nodirbek yutsa, xuddi men yutgandek xursand bo'laman deb u o'zi sal shaxmatdan chekindi. Agar birgal borganimizda u ham shu darajaga yetardi, lekin mana shu qiynalganimiz sababi Bahora ozgina chekingandi. U ham natijalari yomon emas, lekin baribir sal afsus qilamiz. O'sha oilaviy sharoit to'g'ri kelmagan uchun. Faqat oiladagi xo'jayinim, turmush o'rtog'im ishlardi. Nodirbekning homiysi demak dadasi, to'g'rimi? Oilaviy budjet. Endi bu shaxmat federatsiyasi, sport vazirliklari ham nima qaratadi? O'sha jahon chempionatiga, Osiyo chempionatiga qilib beradi faqat. Xalqaro musobaqalarga endi o'zimiz yonimizdan borganmiz. Xalqaro musobaqalarga maqsad borish nima? Birinchidan o'sha o'z tajribasini oshirish, ikkinchidan grossmeysterlik talabini bajarish. Harakat qilib o'zimiz kuchimiz yetgancha borganmiz. Lekin Osiyo chempionatlariga, jahon chempionatlariga o'zini yoshdagilarga ajratilardi davlat tomonidan. Baribir xarajatlar bo'lardi. Nodirbekka bir 2-3 yil nima sug'urta kompaniyasi sponsorlik qildi. Shu o'rinda ularga juda ham katta minnatdorligimni bildiraman. Shu grossmeysterlik talabini bajarishda, keyin ko'proq xalqaro musobaqalarda ishtirok etib yaxshi natijalar ko'rsatishdi. Bu juda ham nima deydi, yaxshi natijalar ko'rsatishga yordam berdi. Shu fursatdan foydalanib ularga rahmat aytaman. O'zi Nodirbekning 1 yillik xarajati o'rtacha qanchani tashkil qiladi? O'sha paytlarmi? Bugungi kunda deymiz. Bugungi kunda ham, bugungi kunda endi hisobi yo'q. Unaqa qancha katta sportga katta mablag'? O'rtacha. O'rtachami? Yillik endi nimani hisoblamaganman. Endi katta sportga katta mablag' ketadi. Endi har bir murabbiyni o'zini qo'ygan nimasi bor-da, nima deydi? Talablari bor. Endi chet eldan chaqirsiz ko'p oladi. Masalan, men bitta nimani aytishim mumkin, Balagen bilan bir haftalik nimaga 4000 dollarmi shunaqa pul sarflanadi bir haftalik darsiga. Bir hafta dadasi olib borib, o'sha zbor emas, bitta o'ziga dars berganda o'sha 4000, 3500 dollar ketdi. Nodirbek adolatsizliklar, moddiy qiyinchiliklarga uchraganda sportni, shaxmatni tark etish fikriga borganmi hech? Bu hozirgacha ham bo'ladi. Bo'ladi. Bo'ladi, hozirgacha ham bo'ladi. Masalan, bir shunday sportchida shunaqa nima bor-da, ham ruhan, ham jismonan, ham hamma nima jamlangan holda sport formasida juda ham yaxshi o'ynaydi-da bola. O'shanaqa formada bo'lganda bizga ham qancha pul ketsa ham, qancha nima qilsa ham nima qilamiz, qandaydir omadsizlik paytlari bo'lib qoladi-da endi sportchida har doim yetolmaydi-ku. Shunaqa payt tashlagisi ham kelib ketadi. Demak, yutkazib qo'ygan paytlarda. Endi bu shaxmat, bu sport turi har doim yutmaydi-ku. Endi har tomonlardan tushuntirib, bo'ladi bu sport. Bugun yutqizsang, ertaga yutasan deb nima qilaman, tushuntiraman. Bu har bitta yutquzuq sen uchun dars bo'lsin.
bu ertangi o'yining uchun ham senga dars deb tushuntirib nima qilaman? Esdan chiqarishga harakat qilaman, ruhini ko'tarib. Shunaqa paytda bir tashlagisi keladi. Biz ham bir nima deb rahm qilamiz. Kelganda o'shanda bu tashlasang tashla deymiz. Keyin yana boshlanib ketadi. Shu yana kirishib ketamiz. Qanday holatlarda Nodirbekdan xavotirlanasiz? Xavotirlanaman o'sha nima yutqizib qo'yadi-ku. Ikkinchi tur, keyingi turga kirishdi. Xavotirlanaman chunki kechagi nima uchun bugunga nima ham ta'sir qiladi-da? Yutqizuqlari bugungi kunga ham ta'sir qiladi. O'shanda xavotirlanaman. Nodirbekning hayoti faqat ya'ni 24 soat faqat fikru xayoli harakatlar faqat shaxmat bilan bog'liqmi yoki boshqalarga ham qiziqadimi? Yo'q, shug'ullanadi. Masalan, ingliz tili, rus tili. Xo'p, rus tili shug'ullanmasa ham nima o'zi rus maktabda o'qiydi. Ingliz tili bilan, ingliz tilini ham hozir yaxshi nima qildi. O'zi arab tili bilan shug'ullanyapti, arab tilini o'rganib. Keyingi hozir yana 4-chi turda tilni qo'shmoqchi turibmiz. Yo fransuz tili yo ispan tili deb nima qilib turibmiz. Bundan tashqari sport boks turi bilan shug'ullanadi. O'sha har kuni 1.5 soat, 2 soat nima bilan fizikiy shug'ullanamiz birga hammamiz chiqib stadionda. Keyin suzishga boraman. Unda ham siz hamroh. Ha. Nima uchun ko'proq siz vaqt ajratasiz farzandlaringizga? Endi dadasi harbiy uchun ko'proq vaqtlari ishxonada o'tardi. Shuning uchun hamma o'sha bolalarni nimasi uchun o'qishi, mashg'ulotlarga olib borish, hujjatlarini o'sha chet elga borish hujjatlarini qo'limdan kelgancha o'zim qilardim. Keyin juda ham o'zi qiynalib o'rganimga xo'jayinim ham turmush o'rtog'im ham o'sha pensiyaga chiqishga qaror qildi. Bolalarga ko'proq vaqt ajratish uchun yo hozir birga harakat qilib shu tarbiyalab bolalarni. Sizningcha bugungi kunda O'zbekistonda shaxmat rivojlanishiga nimalar to'siq bo'lmoqda? Hammasi ortda qoldi. Qiynalgan paytlarimiz bo'lgan juda ham. O'sha ko'p to'sqinlik qilganlar ham bo'lgan. O'sha nima deydi, o'sha ba'zi paytlar o'sha shaxmat tashla degan qarorga kelgan paytlarimiz ham bo'lgan. Lekin shu qiyinchiliklarga qaramasdan, bor nimalarga qaramasdan davom ettirganmiz. Menimcha hammasi o'tib ketdi. O'sha unga e'tibor qaratmaslik kerak. Endi kelajak biz masalan hozir jahon chempioni bo'ldi, Nodirbek rapid yo'nalishi bo'yicha bu bilan cheklanib qolishmasdi maqsadimiz. Bugun bilamizki, ko'proq yoshlarning vaqti ijtimoiy tarmoqlarda, ayniqsa TikTok platformasida o'tadi. Umuman ularni shu shaxmatga qiziqtirib, o'z ustida ishlashiga nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz? Shunga ahamiyat qaratish yo'lida. Masalan, bolani yoshligidan o'z ota-ona bilsa bo'ladi-da, qanaqa nimaga ishtiyoqi bor, qiziqishi bor bolani. Nodirbekda o'sha qiziqishlar, shaxmatga bo'lgan qiziqishini o'sha sezganman. Keyin o'sha murabbiylari ham bir ko'rib o'sha sezganda bundan chiqadi jahon chempioni, chunki juda ham xotirasi kuchli, juda ham harakatchan. Nima shunaqa harakatchan bo'laydi. Hozirgi mana juda ham o'sha kompyuter o'yinlari, nimalar juda ham rivojlangan paytda albatta juda ham qiyin bolalarni tarbiyalash. Har doim ota-ona nazorat qilib turish kerak. Nazoratni hech qachon tashlab qo'ymayman, nazorat qilib turaman. Qiyin bo'lsa kerak bu. Qiyin albatta o'zimda masalan boradigan joyimga masalan kechaman o'sha narsadan, masalan nima deydi, bayram to'y dedim, o'shalardan kechamiz. Bolalarga ko'proq vaqt ajratishga harakat qilaman. Farzandingiz ishtirokidagi o'yinlarni tomosha qilasizmi? Tomosha qilaman. Tomosha qilaman. Chunki o'zim ham shaxmatni ozgincha bilaman. Juda ham yaxshi mas'ul, lekin tushunaman yaxshi. Masalan, baholash nimalarini juda ham bilmasam-da, Nodirbekni yuziga qarab ham bilaman. Kayfiyatiga qarab, o'sha yuz nima tuzilishlariga qarab, o'tirishiga, holatiga qarab bilaman. Yaxshi yomonligini. Lekin shu tomosha qilaman o'yinlarini.
agar kirgizsa shu atrofida aylanib tomosha qilishim mumkin, agar kirgizmasa onlayn orqali kompyuterda tomosha qilaman. Vaqti kelib Nodirbekka ham umuman O'zbekistonda e'tibor berilmay qolsa uning faoliyatiga, u o'z faoliyatini boshqa davlat nomidan davom ettirish mumkinmi? Shaxmatni 2008-yillardan boshlagan bo'lsak, shu paytgacha juda ham qiyinchiliklar bo'ldi, boshqa davlatlardan takliflar bo'ldi. Hatto katta nimalar taklif qildi, uylar taklif qildi, o'sha o'zim davlatidan katta stipendiyalar, mukofot pullari taklif qildi. Lekin biz uni nima qilganimiz yo'q, qiziqqanimiz yo'q. Nodirbek o'zidan ham qani qiziqib so'rab ko'rganmiz, nima deysan desak, yo'q, men hech qachon o'ynamayman chetga. O'ynasam ham, boshqa davlatda yashasam ham, lekin O'zbekistonga o'ynayman deganda. O'g'lingizni Polshada qo'lga kiritgan g'alabasi ko'plab yurtdoshlarimizni xursand qildi, quvontirdi. Ammo u va bir qancha shaxmatchilarning O'zbekiston aeroportida munosib kutib olinmagani tanqidlarga, muhokamalarga sabab bo'ldi. Bu holatga ona sifatida sizning munosabatingiz qanday? O'zimiz ham unaqa dabdaba bilan kutib olishini men xohlamagandim. Chunki bayram kechasi, yarim kecha soat 2 da. Lekin bugun siz chiroyli qilib tadbir qilib berdingiz. O'zi sportchilarning bilamizki O'zbekistonda tadbir olib yurish, ularning rejalarini qaysi bir ma'noda o'zgartirish, kiritishlar holatlar ko'p bo'ladi-da. Bunga sizning munosabatingiz qanaqa? Baribir ham shuncha yil davomida bunday bir holatlar boshdan kechgan bo'lishi mumkin. Endi iloji boricha asosiy nimalarga boramiz. O'sha nima xafa qilmaslik uchun. Endi ba'zi o'sha o'zini darsi to'g'ri kelib qoladi, o'zini mashg'ulotlari to'g'ri kelib qoladi yoki nimadir o'ziga juda ham zarur nimalar chiqqanda shu rad javobini beramiz shunaqa paytlari. Endi ba'zilar xafa bo'lishadi shundan, nima deydi? Mensimadi deydi yoki bir hurmat qilmadi deydi. Aslida unaqa emas, ozgina chalg'iydi tadbirlarga borib. Farzandini shaxmatga bermoqchi bo'lgan yoki shaxmatga qiziqayotgan yoshlarga qanday bir maslahatlar, fikrlaringiz bor? Shaxmatni boshlagan paytlari natija bo'lmasligi mumkin. 1 yil, 2 yil. O'shanga ko'p ota-onalar mana shu paytni tashlab yuboradi shaxmat. Bolasini olib bormay qo'yadi. Natija bo'lmayapti-ku deb. Shu 1 yil bo'lmaydi, 2 yil bo'lmaydi. Keyinchalik o'sha yaxshi natijalar ko'rsata boshlaydi. Shu nimalarni yengib o'tish kerak, qiyinchiliklarni yengib o'tish kerak, berilgan vazifalarni tayyorlash kerak. Shaxmatni faqat g'olib bo'lish uchun shug'ullantirish kerak emas. Bu boshqa nimalarga ham yordam beradi. Maktabda yaxshi o'qilishi, zehnini o'tkirligi, eslab qolish qobiliyatini o'stiradi. Ko'p yaxshi tomonlar juda ham ko'p. Mustaqil qaror qabul qiladi. Mustaqil qaror qabul qiladi, o'zini ustida ishlashi yaxshi tomonlari ko'p juda ham. O'shaning uchun aytamanki, masalan, boshida natija bo'lmasligi mumkin. O'sha tinimsiz mehnatlari evaziga bu natijalar keladi. Sabr, ozgina sabr qilsa hammasini yengib o'tsa, albatta o'sha natijalarga erishadi. Albatta bu yutuqlar qiyinchiliklarsiz bo'lmaydi. Nodirbekni mashg'ulotlarga olib borib kelgan paytlarimiz o'sha ikki mahal borardik dedim-ku. O'shanda ertalab borib kelib, obed qilib bir pas dam oldirib, obeddan keyin yana borib, kechki payt qaytardik. Shu bilan Nodirbek charchagan avtobuslarda uxlab qolardi, shu qo'limda rosa qiynalib uygacha ham ko'tarib kelardim, shu biroz stanovkalar chamasi bor edi. Shu uyga ko'tarib kelib, o'shalarni yengib o'tganmizki, Alloh shu nimalarni berganda, yutuqlarni bergan. Qiyinchiliklarsiz hech bir natijaga erishib bo'lmaydi. Kuni kecha davlat rahbarining farmoniga binoan Nodirbekka 2 xonali uy sovg'a qilindi hamda Mart o'g'lon davlat mukofoti bilan taqdirlandi. Yangi uyga qachon ko'chib o'tish rejalashtirilyapti? Ko'chib o'tamiz, xudo xolasa. Men shu fursatdan foydalanib, shu e'tibor uchun, shu mukofotlar uchun, barchasiga, xalq barchasi uchun yurtboshimizga o'z minnatdorligimni bildiraman hamda murabbiylari, o'sha shaxmat muxlislari, bizni qo'llab-quvvatlagan, o'g'limni qo'llab-quvvatlagan shaxmat muxlislariga
tabriklar uchun, iliq fikrlar uchun hammasidan minnatdorman. Shaxmat federatsiyasiga, sport vazirligiga o'zim minnatdorligimni bildiraman. Chunki ularda ham katta hissalari bor. Samimiy suhbat uchun katta rahmat. Xush kelibsizlar. Rahmat. Bu g'alabamda ota-onamda hissasi albatta juda ulkan. Birinchi navbatda ularga albatta o'z tashakkurimni aytaman. Agar ota-onam meni shu shaxmatga berib, shaxmatga oborib, trenerlarga oborib, men shu mashg'ulotlar olib bormaganda, men bu darajaga yetmagan bo'lardim. Shuning uchun shu mana hozirgacha oyim bilan birga hamma musobaqaga birga boramiz va oyim hamma musobaqada meni qo'llab-quvvatlaydi. Albatta shu milliy taomlarimizni O'zbekiston milliy taomlarini shu albatta sog'inamiz u yerda va o'sha oyimlar bitta shu o'zbek taomlarini pishirib beradilar. Shu uydagidek muhtiyarlik harakat qiladilar. Oyimni yaxshi ko'rishimni o'zlariga ham aytaman, chunki o'sha har bir o'sha katta g'alabamdan keyin shu birga qilgan mehnatimizni oqlash uchun qo'limdan kelgan barcha ishni qilaman va shu g'alabalarimni birinchi navbatda ota-onamga bag'ishlayman. 2009-yilda 16 yoshgacha bo'lgan o'smirlar o'rtasida olimpiada, Butunjahon Shaxmat olimpiadasida ham o'sha murabbiyimiz qo'l ostida borganmiz. Endi albatta o'sha oyimlar yonida bo'lmagan uchun balki o'zimni eng yaxshi o'yinimni ko'rsatolmagandirman o'sha musobaqalarda va bu ham o'z qandaydir barmoq ta'sirini o'tkazadi ayniqsa o'smir yoshlarga va shu har doim o'sha oyimni qo'llab-quvvatlashlari musobaqalarda ular har doim men bilan birga yurishlari albatta